Sizmi? Aniq emasmi, janob? Ha, ehtimol deganimga sabab u zot manzillarni o'zgartirishlari mumkindir. Nima bo'lganda ham meni qarorim bu tashrifga Filadelfiyaning tayyor turishidir. Yashasin ulug' imperator. Imperatordan cho'chish eng katta baxtdir. Bu haqiqatan ham quvonch bag'ishlaydi. Yo'q. Bu faqat bir imperator emas. Dunyoning yarmining hojasi. Bunday sharaf hammaga ham nasib qilavermaydi, janoblar. Ishimizga ko'ra janobi oliylari imperator bilan bir urushda qatnashgan ekanlar. Shu to'g'rimi? To'g'ri. Imperator Trujior zamonida imperator Adrianus ko'rkam Rim imperiyasining qo'mondoni edilar. Men esa u kishining yordamchilaridan biri edim. Janob oliylari, imperator Adrianusning hayotini saqlab qolganingiz rostmi? Gunohimdan o'tsang, janob oliylari. Eshitishimizga ko'ra juda qiyin bir holat bo'lgan ekan. Forslar bilan olib borilgan bu urushda dushman to'satdan hujum ko'tardi. G'arib lashkarlarni orqaga chekinishga majbur qiladi. Qo'mondon Adrianus har tomondan qurshovga olinadilar. Bir lahzalik kechikish balki Adrianusning o'limi bilan nihoyasiga yetishi mumkin edi. Ammo Diokletiano janoblari bu holatdan tezda xabar topadilar va darhol harakatga tushib, aravalari bilan qurshovni yorib o'tadilar. Va mushtipar imperatorni mana shunday qilib qutqarib qoladilar. Demak, imperator hazratlari Diokletiano janoblariga qarzdor ekanlarda. Shunday emasmi? Ya'ni xalqning kongressi o'z joni uchun o'z qullaridan biriga qarzdormi? Bu so'zlar to'g'risini aytsam, siz kabi yuqori mansabli maslahatchiga hech ham yarashmaydi. Meni juda uyaltirdingiz. Bunda ajablanadigan hech narsa yo'q. Zero, bir tangrini boshqa bir tangri qutqarib qolishi mumkin. Shubhasiz, bilasizki, qullar tangrilarning qullaridir. Ulardan ba'zan bir-birlarini qutqarishda foydalanadilar. Albatta. Shuni ham esdan chiqarmaslik kerakki, Diokletianusning bu harakati Adrianusning hali tangrilik martabasiga chiqmagan davrda yuz bermishdir. Buni ham unutmaslik kerak. Shunday emasmi, do'stlarim? Otimning taqalariga qarab qo'yyapsanmi, ey temirchi? Hozir qarab qo'yaman. Oddiy bir uy uchun juda qimmat arava. Shunday emasmi? Nima deysan? Saqtusning uyini aytyapsanmi? Ha, o'shani. Balki ziyoratga kelgan biror musofirdir. Demak, ismi Sanctus, ha? Ha. Plutonius Sanctus. Demak, bu Plutonius Sanctusning uyi ekan-da. Qayerga ketyapsan? Otlaringni taqasini ko'rsatmoqchi emasmiding? Usta, usta ketib qolyapti. Ey, taqa xohlamoqmiding? Jinni emasmi o'zi bu? Izn bersangiz, imperatorning ziyoratlari bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni sizga havola qilsam. Gapiraver. Imperatorning Urum shahriga qiladigan ziyorati shubhasiz oddiy bir hodisa emas.
Yahudiler tomonidan Yupiter ma'budiga ko'rsatilgan qarshilik nazarda tutiladigan bo'lsa, Yagovaga sig'inadiganlar yana bir nishon sifatida qabul qilinishi ham mumkin. Mening qarashim mana shunday. Ha, hech shubhasiz shunday bo'lsa kerak. Bular qanchalar telba. Ha, Buyuk Rim imperiyasining qudrati, Olimpos tangrilari va Marining ulug'ligi qarshisida kuchanmoqdalar. Boshda Yupiterning butuni yasalishiga va imperatorning haykalini Urum shahriga o'rnatilishiga ruxsat berganlarida edi. Bunchalar qon to'kilmasdi. Shunday emasmi, janoblar? Avvaliga qon to'kilmasdan bitirilishi mumkin bo'lgan bu ish ko'rsatilgan telbalarcha qarshilik tufayli faqatgina 3 yildan keyin katta bir qatl-omning ketidan amalga oshirildi. Yahudiylardan ko'ra ko'proq aqldan ozganlar Iso izdoshlaridir. Hech tushunmayman, ular ko'rinmagan tangridan nima topishar ekan? Uni Rimning kuchli tangrilarining o'rniga qo'yyaptilar. Inson na shaklini, na jinsini bilmaydigan va tabiiy qilib haykalni tushira olmaydigan tangriga qanday ham sig'inishi mumkin? Agar sig'inayotgan bu tangrilari haqiqatan ham kuchli va quvvatli bo'lganida edi, unga sig'inganlar bunchalar zaif va ojiz bo'lmas edi. O'zingizni qiynamang, janob. Insonlarning qiladigan ahmoqliklarining haddi hisobi yo'qdir. Tangrilari o'z o'g'lini ham himoya qila olmadi. Shunday emasmi, janoblar? Bir havuz yahudiy uni qochga mixladi. Yupiterning o'g'li Apollonning salobatini ularning tangrisining zaif va ojizligi bilan tenglashtirilishi mumkinmi? Aytinglar. Tenglashtirilishi mumkinmi? Aytishlariga ko'ra, bu dinda Iso tangrining o'g'li emas, payg'ambaridir va Isoning qochib mixlanishidan keyin uning izdoshlaridan biri yana ham ko'proq rimliklarni o'z dinlariga kiritish uchun bu ota o'g'il cho'pchagini o'ylab topgan ekan. Ya'ni bu bir uydirma xolos, janob. To'g'ri, balki tangrilari uchun bir o'g'il o'ylab topishni biz rimliklardan o'rgangan bo'lishlari mumkin. Kechirasiz, janob oliylar. Bugungi yig'ilish Iso izdoshlarining iymonlari to'g'risida bo'ladimi? Yoki bizni bu yerga boshqa bir mavzu uchun chaqirtirdingizmi? Marhamat qilib aytsangiz. Yashang. Mavzumuz bundan ko'ra muhimroqdir. Hech shubhasiz imperatorning kelishi juda katta tayyorgarliklar ko'rishimiz kerakligini bildiradi. Haqiqiy mavzumuz mana shudir. Imperatorning Filadelfiyaga kirishi tillarga doston bo'lishi kerak. Siz, azizim Britonius, ma'budalarning hammasini ta'mirlangiz. Qo'lingizdan kelgancha harakat qiling, tushunarlimi? Apollon, Plutonius, Siberin, Meri, Diana va hatto Mitra ma'budalariga, qisqasi rimliklarga oid bo'lsin yoki bo'lmasin, ibodat qilinadigan har bir ma'budaga Avgustoga oid haykallardan bittasini qo'ying. Endi sizga keladigan bo'lsak, azizim shahar hokimi qadrli Sudianus, shaharning kirish darvozalarini qo'riqlovchi ma'bud Shijanus haykalini o'rnatilishini xohlayman. Bosh ustiga, janobi. Va moliyaviy ishlarning javobgari Martinus, men va imperatorimiz bilan bo'lgan eski do'stligimizni ham inobatga olgan holda, bunga yarasha bir sovg'a tayyorlashimiz kerak. Nima deysiz? Buni amallay olarsiz. Qanday qilib? Qoddaymi? Bugundan boshlab soliqlarni 2 barobarga orttirasiz albatta. Janobim, shuni ham o'zi to'g'ri qilyapmiz-ku. Azizim Martinus, bu yer Rim ham emas va biz boshqarayotganlar rimliklar emaslar. Bular sog'in hayvon kabidirlar. Agar ularning ishlarini sen sog'masang, boshqalar sog'adi. Shunday ekan, sog'aver ularni. Sog' ularni, sog'aver. Va sendan, azizim Dinastius, imperatorga loyiq bir amfiteatr xohlayman. Menga topganingizcha gladiator, vahshiy va yirtqich arslonlar, ayiqlar va ko'p miqdorda Iso izdoshlaridan bo'lsin. Tushunarlimi? Iso izdoshlaridan. Nima uchun aynan Iso izdoshlari, janob?
Qo'pollik tabiblar tabiatiga to'g'ri kelmasligini bilaman. Ammo meni ajablantiryapsiz. Siz bunaqa emasdingiz, azizim Tamliya. Menga aytingchi, vahshiy va yirtqich arslonlar, ayiqlar qanday qilib imperatorning ko'nglini xushnud qilishi mumkin? Bu juda ravshan. Filadelfiya tuproqlari qonga to'lishi kerak. Ya'ni Iso yurtdoshlarining qoniga. Iso yurtdoshlarining qoni. Nabbey, janob. Darhol Adoniyaning yoniga bor va unga o'z joyini o'zgartirishga